Assalomu alaykum, Baxtiyor O'zkranning ashaddiy obunachilari. Xudo xohlasa bugungi sanamiz 10 noyabr, hafta kuniga dushanba. 2025-yil. Xudo xohlasa mana Juftligini ko'rsating mana. Mana kerak. Birinchisi, ikkinchisi, uchinchisi, to'rtinchisi. Bu Umid. Sakkizinchi turadi. Endi bizni egasi qo'yganman dedi. Mana ilgarigini olib keldim. Bolasi o'zi bilan teng edi, buqacha edi. Bolasini haydovchi sotib yubordim. O'zini sotamiz 18 million so'm kami bor ancha. 18 200 ming bas kami. Bo'ldi, akalar. Ko'rsating molni ag'dala mana o'zi. Xudo xohlasa sigirimizni narxi 18 million so'm. Bo'ylari 1.10, 1.15 плюс минус akalar. Ekranda nomer aloqa chiqib ko'rasizlar. Xudo xohlasa доставка qilib beramiz. Manzilimiz Farg'ona viloyat, Qo'shtepa tuman, Soybo'y mahallasida. Akalar, jonlaring sog' bo'lsin, salomat bo'linglar.